Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men Colin. Bugungi videoroligimizga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi videorolikda men sizlarga kod yozish uchun eng qulay bo'lgan dasturni qanday yuklashni o'rgataman. Buning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lamiz va men videoni boshladim. Xullas, birinchi o'rinda biz Yandex yoki Google web brauzeriga kirib, Atom.io deb yozib olamiz va chiqqan birinchi GitHub repository qismiga kirib, bu yerdan releases bo'limiga o'tamiz va o'zimizga kerakli dasturni yuklab olamiz. Shuni biroz kutamiz. Yuklab olgandan so'ng buni o'rnatib, o'zimizga kerakli sozlamalarni to'g'lab olamiz. Ko'rib turganingizdek dasturimiz yuklab bo'lindi va hozir o'rnatib olamiz. O'zi avtomatik o'rnaydi. Bu bir necha daqiqa vaqt oladi. Kamida bir daqiqa yoki 1,5 daqiqa. Xo'sh, ko'rib turganingizdek dasturimiz o'rnadi va ochildi. Xo'sh, bizga mana shunday oyna ochiladi o'rnatib bo'lgandan so'ng va ana endi qanday sozlama qilish kerakligini hozir ko'rib chiqamiz. File bo'limiga kirib, bu yerdan settings bo'limini tanlab olamiz va bu yerdan bizga mana shunday oyna ochiladi. O'zingizga kerakli sozlamalarni qilib qo'yishingiz mumkin. Misol, menga dem ya'ni shu rang qismidan dark qism yoqqani sababli Atom dark yoki only one dark qismiga o'tkazib olaman yoki one light. O'zingizga qulay bo'lgan rangni tanlashingiz mumkin. Xo'sh, bu syntax qismidan esa men o'zimga Atom Dark'ni tanlab olaman, chunki bu qism menga juda ham yoqadi. Xo'sh, ana endi add folders bo'limidan o'zingizga kerakli faylni ochib, xohlaganingizcha HTML, CSS, JavaScript, React, Node.js, C++ yoki C# mana shunga o'xshash dasturlashtirishlarni bemalol kod qilib yozsangiz bo'ladi. Package'larga keladigan bo'lsak, bu yerda package'lar soni 80 bitda, juda ham zo'r package'lar. Shunchaki kirib tortib olishingiz mumkin. Men tortmayman, chunki menga bu package'larning keragi yo'q. Men o'sha ko'rib turganingizdek, o'zingizga kerakli qismlar va bind qismlari ham bor. Kbind mana shu yerdan o'rganib olishingiz mumkin. Hech qanday qiyin joyi yo'q. Qulayliklari juda ham ko'p. Shaxsan men o'zim ham mana shu dasturni ishlataman. Sizlarga maslahat beraman. Bunda hech qanday ortiqcha talab yo'q. Shunchaki kirib dasturlaysiz xolos. Ko'rib turganingizdek, bu yerda dasturlar soni o'zimizga xohlaganimizcha kontrol tugmasini bosib kattalashtirib olishimiz ham mumkin. Xo'sh, bugungi videoroligimiz shundan iborat edi. Agarda video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lamiz. Sizlar bilan Colin bo'ldi.